Yo, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan bugun men yana Shohruh. Bugun sizlar bilan zombi arena o'ynaymiz. Man kirib qo'ydim. Mana kim zombi arena. Juda qiziq o'yin, lekin o'ynaganman. Qizilligini chiqaryapman. Videoni ko'rishdan oldin like, obuna bo'lib qo'yinglar. Ham boshlandi. Qanaqaligini ko'rasizlar. Qilib. Mana shunday qurollaringiz bo'ladi va qurollarni ochish kerak. Lekin menga qurol bo'lmagan turganlaridagi men juda kuchayganman. 99 gacha bo'ldim. Okey, pistolet olamiz. Mana chekkalarda, o'ng chaplarda pistoletlar bor va mana bunaqa narsalar bor. Sizlarga kerakli kuchli narsalar. Mana bunaqa arvohdan. Sizlar bunaqa arvoh chiqmaydi, chunki men kuchli красаваman. Hali pul borishiga kerak buni 250 ta. Nega bo'lmayapti bu? Bo'lmayapti. Bitta hozircha. Mana shu o'zimga arvohchamga qo'yib, chunki arvohchamga qo'ygandan keyin menga o'zimga yordamchi zombilarni keladi. Meni o'ldirishadi. Hop. Mana shunday ko'paytiramiz bunaqa arvohchamlarni. Ozgina ko'proq yig'sak, ko'proq ham chiqaveradi. Endi bo'lsa qanaqa ketadi? Zombilar chiqib kelyapti. Ha. Kim o'ynagan bo'lsa, komment o'ynaganman deb yozib qo'ysin. Hoppa. Mana shunday narsalarni olasizlar. O'z chekkadagi pistoletlarni olib kuchayverasizlar. Mana hozir men 205 ta pul qilsam, qilich olaman. Qilichlarda tayoq. Tayoq juda ham kuchli. Bu hammani bu hali ancha ko'p bo'lganda juda ko'p zombiliklarni qilib hammasini yerga yuboradi. Easy bittada. Qilich uchun muammo emas bu. Okey, hozir biz qilichga pulimiz yig'ildi endi mana. Qilich. Ketdik, go. Pistoletlar hammasini bittada o'ldiryapti. Bittada ham jonim ketmayapti o'zi. Jonimni ko'rib turinglar, вообще jon ketmayapti. Faqat ba'zida ketishi mumkin. Agar bo'lmay qolsa, mana shuncha kelyapti. Hozir o'zimni yordamchilarim portlatib yubordim. Siyoh rang bo'lsa, meni yordamchim bo'ladi. O'zimni yo'lini hammasini portlatib yubordim. Mana ozgina jonim ketdi va keldi. Ular menga tegolmayapti, o'zi yaqinlasholmayapti. Xo'p, mana shunday urib tashladim. Anchasi qaranglar. Bittasini ursam o'shancha tushadi. Oppa. Yaxshi, juda kuchli qilich. Voy, qotdi Wi-Fi. Yo'q, ana. Emas, qotsa ham bu вообще hammasini o'ldirib turgan bo'ladi. Shades are coming. Mana Kokos Shades bo'ladi. Yana qotdi. O'sha ko'rganlar qotishiga bugun biz kuchayamiz. Oh my god, o'zimchasini o'ldirib yubordi. Bilasizlarmi? Respect bo'ladi, respect. Buyoqdagi bo'lmayaptimi? Shunchalar yuribdi. Nimaga tushmayapti? O, ana kattasi bular. Bundan easy o'ldiraman. Mana ko'ringlar. 64 olmoq kerak. Okey, mana shunday o'ldirib ketaveramiz. Ularni o'ldirish easy, qanaqa yo'q. Judayam qiziq o'yin o'ynaydi. Shuni o'ynanglar. Juda qiziq o'yin. Oh, ana ko'rasizlar, bitta o'shancha. Hop, buni o'ldiramiz. Mana shunday o'ldiramiz, davom etamiz. Yuzdan shuni qilib, men do'stlarga ketaman. Do'stlarimiz yordamchilarim. Hop, o'ldiramiz hammasini. Hammasi ketdi. Oppa, ko'rasizlar, olmasdan shuncha odam o'ladi. Ana endi joyda Bittasi to'qqiztasini. To'qqiztasini to'rtta lekin to'rttasini chaqirib bo'lmaydi. Chunki beshtadan kamini chaqirib bo'lmaydi chunki. Yonma. Faqat yana o'tiramizlar. Oh, ana bitadi. Hop. Hammasini qaraychi, yordamchilarim orqamdan yuribdi. Yana Follow the danger how baby zombie by 20%. Okey. Endi yoyaveramiz bitta bitta. Endi zombilarni qo'liga ichini to'xtagan botlar. Yoyaveraman, qilichim yaxshi. Botlar. Zombilarni yoyaveraman o'zim. Yordam berasiz. Lekin kuchayib ketsa kerak bo'lasizlar. Okey, bitta. Men buni любой kuchlisini bitirib o'ldiraman. Ko'ryapsizlarmi? Easy bilan o'ldirish. Chunki birinchi turganda qurolingni mingidek kuchli bo'lmaydi. Eski quroldan boshlashgan. To'qqizinchi kunlik lagerga keldim. 9-lager. Mana ko'ryapsizlarmi, ko'pligini bilyapman. Yomon uchta kuchli kelyapti. Lekin uchtasidan ham eng kuchli alohida ancha qiyinlashganda chiqadi. Men bu yoqni osson o'ldiraman. Bilan bitta shunchasi. Ularning ko'pida keladiganlarni yomon ko'raman. Sahroga o'ldirishga o'ylayman. Hop, lekin hozir tepaga qarasanglar bo'ldi. Shunchaki yoyaveradi. Hop, mana shunchasini oson o'ldirasizlar. O, 350 bitta do'stim yig'ilibdi. Давай chaqiramiz, chaqiramiz. Chaqiringlar, hammani kutaman. Men klassim 250 mingga sotib olsanglar bo'ladi. Lekin ancha pul yig'ish kerak. Okey, keldi. Voh, shuncha do'stim mana. Bularning hammasi aniq yordam beradi. Hozir bir portlab bo'lsam bilasizlarmi, nechta zombi o'ladi? Bilmadim. Ну ko'p bo'ladi. Okey, boshdagilarni o'ldiramiz. Mening yordamchilarim ham bor yordam berishga. To'g'ri, uchta eng kuchli yordamchim orqamda. Oho! 1, 2, 3, 4, 5. 5 ta eng kuchli do'st, anaqa yordamchim bor ekan, do'st deb yuboryapman. Adashib. Okey. Tepada ko'pmi? Atigi kularni ko'tarib bor ekan. Outskipni o'chirib qo'ysanglar, bular tugaydi. Qayta-qayta bo'laveradi, lekin outskip bosib qo'ysanglar, kuninglar, nima ular qiyinlashib boradi va ham ko'payadi, короче. Lekin do'stlar, kimdir bilan do'stlar o'ynasanglar, do'stlar urib qolsa, outskip o'chib qoladi va do'stlar qayta tiriladi keyingi waveda uni haligi medkit qidirib o'tirishi rost bandaj emas. Boshqacha keyin zombilar hammasini o'ldirib bo'lishlar, keyin qayta tiriladi. Men ham singlimga ozgina yordam berdim kuchayilishiga. Hammani portlatib yuboraman. Yaxshi, shuncha zombi o'lib ketdi. Yaxshi, bu judayam yaxshi. Sizga yoqayotgan bo'lsa like, obuna bosib qo'yinglar. Buni har doim aytaman. Lekin obuna muhimi, lekin sizlardan eng muhim zot yo'q. Bir kishi do'stlaringizga borsa ham obuna bo'lsin, chunki biz yaqinda 50 ta bo'lamiz. Okey, mana shu turni o'ldiramiz birinchi kichiklar va kattalar bilan. Mana shu ichadiganlarni ham bitirib yuboray, shunaqa sabab bo'lmaydi. Yonma do'stlar. Yo'q, qiyinlashib ketdi endi. Jonim sariq qoldi, lekin juda tez bo'ladi. Sizga kuchaytirganman. Lekin birinchi bizlar вообще qiyin bo'ladi bolalar. Kimdir bilan birinchi 5 kishi bo'lib kirishinglarni maqsad beraman. Juda qiyin bo'ladi birinchida. Lekin ko'p kishi hardcore'ga kirib qo'yishi mumkin, aytib qo'ying. Hop, o'zi pulimizdan вообще ko'payib ketdi bolalar. Lekin bu pullar hozir bizga kerak emas, chunki pulga ishlata yo'q. Agar boshqa klass bo'lsa, pulni ishlatish kerak. Pul emas, olmoqni. Yo'q, juda kuchli ketdim, bolalar. Bu вообще yomon ko'p odamlarni o'ldiradi bu. Balki olish mumkin, kuchimni o'tkazasizlar. Ishonaman. Mana 89dan o'tishim mumkinmi, bilmadim. 61-valga keldik. Yana bilmadim, 99dan o'tamanmi, yo'qmi. 99dan o'tishimga o'tishinglar, yo'q, o'tarsam, komment yozinglar. Lekin men yana ko'p o'tolmadim. Bu safar ham o'taman deb o'ylayapman. Lekin buni vaqt ko'rsatadi. Torpillanglar. Men bekor torpilladim. Sizlar bitta o'zi torpillamaydi. Mana bu zombilar ham torpillab ketadi ular bilan birga. Mana o'ldirib yuboradi. 100 000 beradi. 100 000 bu degan juda yaxshi, chunki olmos ham, pulimiz ham juda ko'p bo'ladi va boshqacha qimmat klasslarga ham o'tib ketamiz. 66-level boshlandi. Endi 80 boshlandi. 80. Ularni çok çizgilen ama juda ko'payib ketdi, bolalar. Yonma. Aytyapman, ko'paygan sari jonim og'rib, chunki orqadan kelib meni o'ldirishlari bor. Bizlar orqadan ham keladi komissalar. Hop, o'ldim. Hop, zombilar kuchaytirmadi menga. O'shancha zombi qara, yonma qotgandan o'zi o'laman. Ay yo'q, yonma yaxshi qotgan uraveradi bu. 72 qiyinlik boshlandi bizda va bu o'zi. Ancha qiynalyapmiz, bolalar. Yo'q, olmosimni qaranglar, вообще ko'payib ketdi, bolalar. 100, yo'q, 164, 160, 167 ko'payib ketyapti. O'qil narsa qilaman, og'ir. Mushuklarni ham o'ldirib olishim kerak. Voy, yonma, jonim ham qoldi hozir. Sal qolsa o'lib ketar ekanman. Va do'stlar, shu yerda video tugaydi. Hamma bilan xayr, keyingi videoda ko'rishguncha, keyingi videolarda hammanglarni hammadan kutaman. Xayr. Videolarda ko'rishamiz. Faqat obuna bo'lib keting, iltimos. Lekin obuna bo'lganlarga gapirmayapman. Obunachilar, sizlarni yaxshi ko'raman. Xayr.